Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video Zulayha Hilal Altınbilekning hayoti va hayotdagi partnyori haqida. Bir necha oydan beri sevimli telekanali orqali efirga uzatilayotgan Zulayha seriali o'zbek kino ixlosmandlariga manzur bo'ldi. Ushbu videoda Zulayha rolini ijro etgan aktrisa Hilal Altınbilek haqidagi ma'lumotlarni keltiramiz. 1-yoshligi. Turkiyaning taniqli aktrisasi Hilal Altınbilek 1991-yil 21-yanvarda Izmirda tug'ilgan. Uning san'atga va sahnaga bo'lgan qiziqishi bolaligidanoq namoyon bo'lgan. Hilal teatrdagi faoliyatini maktabda o'qib yurgan kezlarida boshlagan. Aktrisa avval zamonaviy drama guruhida Ali Haydardan ta'lim oldi. Keyinchalik 2009-2010-yillarda Mujdat Gezin markaziy san'at kursini tamomladi. Ikkinchi karyerasi. Hilal o'zining ijodiy karyerasini Qorong'i suvlar nomli serialdan boshladi. Ushbu kartina hayot ostonasida turgan yoshlar haqida hikoya qilar edi. Kartinada birgina voqea hamma narsaning o'zgarib ketishiga sabab bo'ladi. Unga ko'ra, Ezgi ismli qahramon qattiq shikastlangan va xotirasi yo'q holda topiladi. Ammo tez orada u hammasini eslashga muvaffaq bo'ladi. Ushbu serialda Hilal Irim obrazini ijro etgan. 2013-yilda Hilal Qoragul serialida o'zlim rolini ijro etdi. Ushbu serial 3 bolasi bilan yolg'iz qolgan ayol hayotidan hikoya qiladi. Ona o'zida kuch topib, erini izlash uchun boshqa shaharga ketadi. Tasodifan u bir vaqtlari eri sovg'a qilgani kabi qora atirgul shaklidagi taqinchoq taqqan ayol bilan uchrashib qoladi. Kartinada sevgi uchburchagi munosabatlarining rivoji noodatiy tarzda ko'rsatib beriladi. Aktrisa 2018-yil Zulayha serialida bosh rolni ijro etdi. Serial voqealari o'tgan asrning 70-yillarida sodir bo'ladi. Hilal Altınbilek yosh yigit Demirga muhabbat qo'ygan Zulayha obrazida namoyon bo'ladi. Ammo yigit sodir etgan jinoyati tufayli juftlik politsiyadan yashirinishga urinadi. Ular firmadan ish topadi. Voqealar davomida firmaning egasi ham Zulayhani sevib qoladi. Taqdir ularni qanchalik ayirishga urinmasin, ular buning aksi uchun barcha to'siqlarni yengib o'tishga harakat qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, kartinaning dastlabki voqealaridayoq serial reytingini 1-o'ringa ko'tarib yuborgan. Aktrisaning go'zalligi va iste'dodi tomoshabinlarni ham yangi loyihalarga taklif etadigan rejissyorlarni ham befarq qoldirmaydi. 3. Shaxsiy hayot. Aktrisa suratga tushishdan tashqari bo'sh vaqtlarida sport bilan mashg'ul bo'lishni yaxshi ko'radi. U tennis bilan shug'ullanadi. Qora gul seriali suratga olinishi mobaynida aktrisa bilan o'zidan 2 yosh kichik aktyor Mert Yazici o'g'li o'rtasida ishqiy munosabatlar paydo bo'ladi. Ammo ularning muhabbati uzoqqa bormadi. Oxirgi vaqtlarda matbuotda Hilalning gohi Kerim Alishik, gohida Uruk Gunesh bilan bog'liq munosabatlar haqida shov-shuvlar paydo bo'ldi. Ammo Hilal o'z intervyusida munozaraga sabab bo'lgan 2 erkak ham uning do'stlari ekanligi hamda ularning munosabatlari do'stlikdan boshqasiga o'tmasligini aytib o'tdi. Shuningdek, aktrisa 29 yoshni qarshilagan bo'lsa-da, hali oila qurish borasida bir qarorga kelmagan.